Import gilamlar do'konida 10 kun aksiyada 50% chegirmada gilamlarimiz boshlab berdik. Og'a, bir yondan tanishtirib boraveramiz. Hammasi aka. 50% chegirmalang. Hammasini 50% chegirma. Yettasi. Bu gilamimiz 3 Ava. metr, 4 metr, bahosi 1 200 bo'lgan. Hozirgi vaqtda 600 ming so'm. 600 ming so'm berib beramiz. 600 ming so'm Tamam. durushi. Bu gilamimiz qizil svet, bordoy qo'shra gilamimiz. Bu gilamimiz 3 metr, 5 metr, 1 800 ming so'm bo'lgan. Hozirgi vaqtda 900 ming so'm 900 ming durushi. so'm. Bergisi ipek narsamiz, ipak aralash, иранский sifatimiz, qalini, yaxshisi, sasakli, ko'rjalisi. 3 metr, 5 metr, 2 200 ming so'm bo'lgan. 1 million so'm takiz. 2 200 ming so'm olib 1 million 800 berib beramiz. 1 million so'm olgan. Bunda parlament цвет imiz, moviy, toza gulimiz. Xohlasangiz ham bunday цвет idan ham bor. Aa, bu ajimiz ham aa, 3 metr, 5 metr, 1 million so'm takizlik. Bu ham 1 million so'm. Aa, bunda qalini. Oddiy gilam ko'rsatib olamiz. Qalin, yaxshisi bu. Ko'rib turibsizlar, ko'rib tekshirib olaverasizlar. Yine Yaxshi qalinligini ko'ring. sifatli gilamlarimizni скидка tushirganmiz. Bu yaxshisi, уже premium качество zo'ri. Bu ajimiz 3 metr, 4 metr, 2,5 million so'm. Hozirgi vaqtda 1 150 ming so'm. 1 150 ming so'm. Aa, buni men расцветка si ham bor. Ketdi bu. Yine bergen расцветка si ham bor. Qalini bu ham yaxshisi. Buni размер i 3 metr, 5 metr, 3 million so'm edi. 1 400 ming so'm hozir og'a. 1 400 ming so'm. Avang, durushi. Orqalari ko'jali ina. Bu aytilib turgan narxlar durush ha. Avang, durush. Qo'ldan kelgancha скидка qilib, yaqinlar yurib qo'nglar. Buning aksiya har doim ham bo'larmaydi. 10 kun qo'yib berjakmiz. Aksiyamiz 15-iyul ochamiz. Ava. Bir like'dan bosib yaqin tanishlarni yurib qo'nglar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bugungi videomizda import gilamlar do'konidagi aksiya va chegirmalar bilan tanishtirib boramiz. Videoni boshlanishidan oldin sizlar adresini tushuntirib o'tadigan bo'lsam, adresim Urganch shahrida joylashgan. Bu tarafingizdan Raycenter bozorining to'g'risi bo'ladi. Raycenter bozorining to'g'risidagi ko'p qavatli дом larning tagida. Bu tarafdan keladigan bo'lsangiz Sulton Bayram chorrahasi bilasizlar, bu tarafdan to'g'ridan kelish Xiva, boning Shavot, boning Urganchdan kelib borish bo'ladi. Keyin ishi yo'ldan bir boradigan bo'lsangiz запчасть bozori boradigan yo'l. Qo'ldan kelgan tushuntirib o'tdik adreslarni. Endi tumandan keladigan yurtdoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerlari bo'ladi. Bemalol bog'lanaverasiz. Ekranda nomerlar esa videomizni ko'p cho'zib o'tirmay boshlab beramiz. Aksiyada unumli foydalanib qolinglar. Aksiyamizni 10 kun qo'yib berjaklar. 5-iyuldan 10-iyulgacha bo'ladi. Adreslarimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, videomizni boshlaymiz. Bir like'dan bo'lsa qo'llab-quvvatlab tursangizlar, og'amizni Assalomu bir yana alaykum. boshlab boramiz. Assalomu alaykum Xorazm News kanalining obunachilari. Bugun sizlarga xudo xolasa yana Muratbek ham keldi. Ava. Xalqimizga manfaatli bo'ladigan aksiya qo'yib beraman Muratbekka. Скидка qilib beramiz. Qo'ldan kelgancha eng arzon baho bizda bo'ladi xudo xolasa. Men endi ko'rib turibman, endi Eron, turk gilamlarini har xilisidan aytibsan. Avang. Nima qaranglar gilamlarni durishini. Bularni ham endi чётко скидка qilib berasiz. Чётко bo'ladi og'a. Buni gilamlarimizni maktab qo'yib. Avang, Eron, Turkiya, Chechnya original gilamlarimiz Asosan bor. скидка miz bu tarafda o'xshaydi. Avang, endi tayyorlar ko'pmiz og'a, xudo xolasa yaxshi Hozir sifatli shunda bog'larimizni. 50% chegirma qo'yib berdik, yaqin Ava, gilam. 50% gacha og'a, чётко eng arzon baho bizda bo'ladi. Xudo xolasa. Ya birinchi gilamimizni tanishtiradigan bo'lsam og'a sizga. Bu gilamimizni ko'rishingiz mumkin, sifatlarini yumshoqqina narsa, ko'rjali, sasaqli bo'ladi. Sachaqli, ko'jali. Bir Ava. gram kila yo'q. Ava, kilaysiz narsa, yumshoqqina narsa bo'ladi. Buni размер i og'a 3 metr, 4 metr, 3 metr, 4 metr. 1 600 ming so'm bo'lgan. 1 600. 800 ming so'm deb qo'yacak edim o'zi. Endi birinchi marta chiqishim sizga xudo xolasa 600 ming so'm shu turishi. 600 ming so'm. 3 metr, 4 metr. 50% chegirmadagi. 600 ming so'm 50% dan ham arzon bo'ldi, 50% bilsam dan o'zi. arzon bo'lib ketdi. Bir gök расцветка si bor, parlament цвет. Endi buni размер i sal kattaroq bo'ladi og'a. Ava. 3 metr, 5 metr. 3 metr, 5 metr. 1 800 ming so'm sotib o'tirdik o'zlarimiz ham. Nima qarang. Hozirgi vaqtda 1 million so'mdanmiz og'a, 850 ming so'm. 850. 3 metr, 4 metrligi. Takiz. Bizadan ketadi. Bo'ldi, aslida aytib ketsalar 800 ming so'm og'a. Iso. Bunda qizil цвет imiz og'a. Hozir ko'pchilik бордовый цвет yana ham do'shab boshladilar, xudo xolasa. Цвет baribir o'lminan цвет, tamam ko'p. Ava, ходовой цвет bo'ladi. Ходовой цвет. Bu qalinroq yaxshi variant bo'ladi, og'a, sifatli narsasi bo'ladi. Buni 1 gram necha- kiloyi yo'q. Buni размер i og'a 3 metr, 5 metr. Buni metr, 2 million, 2 200 ming so'm sotib o'tirdik. Hozirgi vaqtda 1 million so'm og'a. Takiz 1 million. Takiz 1 million so'm og'a. Buni ichida kesishi, доставка si hamma o'zi ishinda bo'ladi og'a. Размер to'g'ri emas, kesib to'g'rilab. Hamma размер i bor, xudo xolasa og'a, hamma Доставка si размер. bor. Og'a, bu ipak aralash цвет og'a. Bu dizayn ham yaxshisi, иранский variant bo'ladi yana. Eng yaxshi. Sifatlarini ham ko'rsak bo'ladi og'a. Orqalari miyda to'qilgan narsa, sasaqli, ko'jali, original narsa bo'ladi. Sachaqli ko'jalini endi bir yeri yaxshi ko'jali bo'lsa, poli yopishib turadi va. Ova ham yuvib siqqan vaqtda размер tashlamaydi ko'jali narsa. Ko'jali narsa. Sifatli yaxshi o'zi bo'ladi og'a. Уже ipak aralash narsadan bu. Ipak aralash narsa размер i 3 metr, 4 metr og'a. 2,5 million so'm, 2 million so'm sotib o'tirdik. Ova. Hozirgi vaqtda ana boring mana 900 ming so'm aytib Bu qo'ydik. 900. Ho, 900 ming so'm ipak aralash narsa og'a. Aralash narsa. Hech yerda yo'q baho. Bunda şu narsani gök sveti, toza dizayni. Necha razmerni aytib bering. 3 metre 4 metr. 3 4. 3 metr 4 metrlik. Bu gök sveti toza rassetkasi bor. Shu narsani toza rassetkasi. Xudo xohlasa bundan ham hamma razmerlarimiz kelib turibdi. Parlament sveti hozir modaga kiratirdi og'a. Bunda görsangiz ham bo'ladi, sasaqli kojali bo'lgan og'a. Hammasida sasaqli kojasi bo'ladi, original narsa. Buni razmeri 3 metre 5 metre og'a. 3 metre 5 metrlik. Ha, 2 milyon 200 ming so'm sotib o'tiraydik o'zlarimiz ham. Hozir toza sveti, уже toza parta, katta partiyamiz keldi. Durushi 900 ming so'm og'a. Duruşu 9 ming so'mman, cheklanmagan miqdorda bor. Cheklanmagan og'a, hamma Bir razmeri dona bor. qoldi, 2 dona qoldi bo'lmaydi. Yo'q. Sağ. Bunda kalınrak ucağa premium kassa kalını. Yaxşısı ucu sifatini görseydin Kerak. kalın oladı. Yaxşısı Qarama, pəstəklərə nisbətən 2 mərtə kalın. Mana g'imsilik nima hozir o'ralib turibdi-ku bu yana. Ha. O'ralib turibdi yana g'imsilik bo'lib qolmagan. Aynan. Yayaysizlar yana chotki Heç gap bo'lmaydi ağa, 1 gram kilo yo'q. Yine görseydin ham bo'ladi ağa. Bemalol üstüne minib. Saçaqlari uzun-uzun ekan buni nima qarang. Davam. İranski saçak oladi ağa. Kalta saçak tureski oladi. Uzuni İranski saçak oladi. Bu ucu kalını yaxşısı 3 metre 5 metre ağa. 3200 ming so'm sotib o'tirdik bu kalını ham. 200 ming so'm. Ha, hozirgi vaqtda 1 milyon 400 ming so'm etib qo'ydik buni. O'zi hozir bu yerda 50% chegirma deb chaqirib 60-70% olib ketgan. 50% gacha ağa, yaxshilar ham 50% bor. ko'p ham ekanda. 50% dan ko'plar ham bor. Ondan sal mundiroqlar ham bor ekan. Bu yerga ko'ring endi. Bundan ham yaxshiroqi bor. Yettisi. Ucu bunda yaxshi qalını, arkası mida toxulğan variant oladi. Hem saçaq ham uzun variant ekan bu, hem kojalı variant ekan. Kojasi ham Ha. sal enliroq ekan bu. 4 cm chiqadi o'xshaydi. Ha. Bu narsaga İranski dizayn bo'ladi. Ha. Taza modadan taza get turibdi bu narsamiz. Buni razmeri 3 metre, 4 metr, sifati yaxshisi, kilayi yo'q. 3 metre, 4 metre 2,5 million so'm edi. Hozirgi vaqtda 1 million 200 ming so'm og'ay shu turishi. 1 million 200 turishang. Ha, har xil rasvetkasi, qizili, oqi, go'ki hamma rasvetkasi bor. Hamman bir pul olmaydi-ku. Bir dona, Ha. ikki dona gilam bo'lsa tushib oladi dastavkasi. Dastavka etib beramiz og'a. Urganch ichi bo'yicha ham yo hamma yerami? Hamma yeri. Hamma yerda dastavka. Ha, dastavkasi bor. Dastavkasi bor. Keyin bunda ipak narsamiz bor. Turetskiy ipak. Şöyle so'rab o'ting dedilardan. Bir dona gilam olsak ham dastavka. Yo'q, dastavkasidan qiynalınmaz ağa. Dastavkasidan лишний pul alınmaz. Bu gilamni ko'ring, ağa. Чистин Bu Turkiyaning endi ipek mahsuloti. gilamlar o'tdik o'xshaydi. Avan, 100% ipak. Turetskiy narsa oladi. Чистый ipek gilamlar. Hava. Arkasına bak. Turkiya mahsuloti oladi yana. Arkasini Bular ham ko'rsangiz bunday oladi. g'imchilik bo'lib yotmaydi, ipakni bilasiz. Mida to'qilgan narsa. Kojalar ham enli. Ha, Beshlik koja, turetskiy sasak. Bu azimiz ağa Bu 3 metre, Hava. 5 metr. Mhm. 3,5 milyon so'm sotib o'tiraylik o'zlarimiz ham. Чистый Hol- ipek gilam. 100% ipak ağa, 1 gram sintetikasi yo'q, kilayi yo'q. 3,5 milyon so'm edi. Hozirgi vaqtda 2 milyon 700 deb qo'yacak edik buni. Xudo xohlasa sizning obunachilaringiz uchun 1 milyon 600 ming so'm. 1 milyon 600. 1 milyon 600 ming so'm. Hech yerda yo'q baho. 1 milyon 600 ming so'ma чистый ipek gilam bir 100% ipak. 1 gram sintetikasi, kilayi yo'q. Lekin bu ketgani zo'ri bo'pti, mana qaranglar. Чистый ipek gilamlarimiz. 100% ipak. 1 gram Buni kilayi keyin yo'q. yana bir yeri menga yoqdi, nima do'nar ekanman. Ha, bu yandan qarasangiz Темный boshqacha ko'rinar ekan, nima turib bu yandan boshqa 2 xil do'nar ekan. Ha, hozir biza tarafdan ochiqroq bo'lib turibdi bu og'a. Bu tarafdan Endi og'amiz tarafdan темный roq bo'lib turibdi-dan bu. Ha, shunday. Ikkandan ikki xil bo'libdi. Endi bizada kur og'amning gilamlarimiz, Ha. Eronskiy, чистый Eronning gilamlar ham bor. Kelib ko'rsangiz, bu yonda xolosangiz. Yoki masalan sifatni qadrlovchi mijozlar bo'ladi-ku. Ha, Menga eng yaxshi gilamingni ko'rsat deganlar uchun yine. ishi gilamlarimizni ham tavsiya qilamiz. Bu premium klass sog'i eng zo'ri shu yine masalan. Imon sifatini ko'rsak ham bo'ladi, qalinligini ko'rsangiz ham bo'ladi obunachilarimizga. Чистый Yine. original qalin narsa. Qalinligi 2 cm oladi og'a. 2 santimetrlik qalin narsa. Ha, 2 cm oladi og'a. Razmeri 3 metre, 4 metr. 3 metre 4. Ha, 4 milyon so'm, 3,5 milyon so'm sotib o'tirdik. Hozir 3 metre, 4 metrni 1 milyon 800 ming so'm etib qo'ydik buni og'a. Og'a ishi duruşini 1 milyon 800 beradi. Ha, Eronskiy dizayndagi qalini eng yaxshisi og'a. O'rtacha variant emas, eng ipkas emas, ko'rdingiz qalinligini o'zingiz ham eng Endi yaxshisi. sizlar iloji boricha to'liq informatsiya berib turibman. Shundan tushunmasangizlar bir gelib ko'ringlar. Ha, kelib ko'ringlar. Og'a. Ko'ringlar, o'zingiz kelib ko'ralaringiz yaxshi baribir. Shu videoda ya livo ko'rsatgan g'olimni skrinshot etib kelaversizlar. Shu baho shu aytilgan narsa. Ben gilamini shu aytgan bahoda beraman. Ha, bu ucu undan ham yaxshiroq og'a. Qalinligini ko'rsangiz oldi, yumshoqqina narsani 2 santimetrlik qalinlik, zich to'qilgan, orqalari ham mida Yumshoq to'qilgan. ekandan emellari. Ha. El botadi ekan bu qarang. Ha, 3D variantda oladi, imlattirsangiz qo'lingiz sezadi o'zi qolini. Masalan, ko'pchilik reklama etgan vaqtda bir dona, ikki dona qo'yib turib, ertangi yanagi qamon deydi-ku. Yo'q, ha, Uni VIP. gap yo'q axir. Yo'q, skrinshot etib kelaversizlar, hamma razmeri bor. Hamma Aytgan g'ollarning hamma razmeri bor. Og'a. Endi hozir bu yerda topilmasa skladda bor. Ha, Topib VIP. Razmeridan problemasi yo'q. Buni razmeri og'a 3 metre, 5 metr, 3 metre, 5 metre. 5 milyon so'm sotib o'tirib Turetskiy original narsa. Hozirgi vaqtda 3 metre, 5 metrni 2 milyon 200 ming so'm etib qo'ydik. 2 milyon 200. Ha, 2 milyon 200 ming so'm. 100% og'a. Imanda uji Endi yo undan ham qaytaradigan yerlar bormi ya? Gelişemiz ağa, gelaversinlar. Norozi olmaydilar. O'zim ikkitaman desalar yana ham qaytib beraman. Bu narsani ko'ring ha. High-tech neoklassik hozir zamonaviy o'xshaydi. varianti. Ha. Bu уже eng premium klassifikatsiyasi. Уже buni Toza qalin remontdan ko'rsangiz chiqqan bo'ladi. uylar yomon gap. Orasi osilmaydi ağa. Mida to'qilgan narsa, original. Turkiya mahsuloti bo'ladi. Sasaklar ham kalta sasak, турецкий sasak bo'ladi. O'zine yarashib turibdi-da, uni Ova. o'zini naqshlari yo'q, narsa yo'q. Kojalar ham 5lik Ova. koja bo'ladi, katta koja. Kichkina emas. To'g'ri, Уже buni yaxshi. Razmeri 3 metre, 4 metre ağa. 5 million 400, 5,5 million so'm sotib o'tirdik. Hozirgi vaqtda 3 metre, 4 metreni 2 million so'm, 1 million 900 ming so'm ağa. 1 million 900 ming so'm. Ova. Gap javob. Ha. Keyin og'a yana bir narsa. Bir dona gilam bo'lsa shu baho berajak-ku. Ha. Endi masalan ishi gilamdan yoki boshqa gilam bir plan to'shasa, yana ham hali kelishgan summadan qaytaradi. Gelişib beramiz ha. Ha, gelişib Xudo xohlasa bularni qaytib- yanında joy namozini ham ko'rishib Ha. beramiz ha. Bir plan joyda o'shiman deganlar ham Endi arzon bahoda. Mınatingda, men u menda shunda podarkasi kerakmi desalar, общийdan ham qaytib beraverasiz. Ha. Masalan, joy namoz deydilar, masalan 2-3lik gilam, kichkina gilam qo'shib Ha. berib o'tiribdilar-ku hozir. Ha. Unda aytmang, o'zini summasini qaytib bersangiz, undan to'g'ri kelaveradi. To'g'ri keladi ag'a bizlar. Biz ag'a ustuna pul qo'yamiz qo'shib Ha, berib turgan ustuna pul vajimizni. Yo'q, ustuna pul qo'yamiz. Ya'ni joy namoz qo'shadilardan ustuna 100 ming so'm, 150 ming so'm pul qo'yib qo'yadilar. Yo'q. Mashinam bo'lib turibdi. Eldan gelishsinlar ag'a, men bilan eldan gelishsinlar, qolini saylasinlar, Siz endi savdolashsinlar. ko'ngildan chiqarib berasiz. Ava, ko'ngildan chiqarib beraman uni ag'a biza. Kelishilgandan keyin Ha. ko'ngildan chiqib joy namoz berasiz, boshqa Ha. narsa o'zingiz bilasiz. Ava, ish qilib norozi bo'lib ketmaydilar ag'a bu yerdan. Namoz olib ketmaydilar. Keyin metrajlarimizni ko'rsatib o'tsak ag'a. Metrajdan ham bir ko'rsataylik. Ava. Ko'pchilik Yeni 4 metrlik metrajlarimiz bu ağa yine taza geldi bular ham. Yaxşı narsa, ipek aralash, qalın narsa oladi bu əcəm. Sifatini görsəniz oladi. Bu əcəmiz ağa 120 ming so'm, 130 ming so'm sotib o'tiraylik o'zlarimiz ham. Hozirgi vaqtda 70 ming so'm ağa kvadrat metri. 70 ming so'm. Ha, 70 ming so'm. Ipakni yaxshisi. Ag'a bunda sizlar bo'ladi axir. Pon urgan aylanib oxirida kelaveradi. Ağa, bu yerni. Oxirida kelsinlar, yuni bilan aylansinlar. Ava. Ya oxirida ish yo'la kelsinlar, bahoni solishtirib ko'rsinlar. Falon kesda ishining bahoda ekan desalar, undan ham qaytib berasiz. Topmaydilar ağa u bahoda. Avvalambor xudo u bahoda topmaydilar. Yana. Qalin Iloji boricha yaxshisi. sizlarga manfaatli bo'lsin deb gilamlarimizga skidka tushirib turibmiz. Ha, bu əcimiz уже eronskiy varianti, ağa, qalın yaxshisi oladi. Yaxshi varianti. Buni 180 ming so'm, 190 ming so'm sotib o'tiraylik o'zlarimizdan. Kilayi yo'q narsa. Hozirgi vaqtda 130 ming so'm ağa kvadrat metr. Bu yaxshi narsa, bang ipak o'xshaydi. Ava, 100% ipak ağa. 100% ipak. O'zi hammasi ipak bizada ağa metrajlarimizni. Keyin bergi varianti bor, pastdagi varianti. Bir-birini o'xshaydi ekan bular. Ağa, ishi vaz bilan ikkisi bir xil narsa ağa. Rasvetchasida farqi. Kimadir minning klassik gul yakadi, kimadir minning mayda gul yakadi, high-tech gul. Keyin dapadagi vajlarimiz bor ağa, ipak narsalarimiz. Bu yerni ko'rsangiz oladi yana. Ozgina tortib tushirsangiz yana. Ko'rdingiz ağa ipakni. Yaxshisi 100% ipak sifatini ko'rsangiz oladi yana. Chaqimchilik bo'lmaydi ekan. Yo'q, tekiz duradi ağa ipak degan narsa. Yuvib sıqqanda yaxshi bo'lishi uchun shunday oladi-da. Bu vajimiz bahasi ağa 90 ming so'm sotib o'tiraylik. 90 ming. Hozirgi vaqtda 65 ming so'm ağa. 65 dan. Ne? Bu rasvetkasi eng tepadagi rasvetkasi bor ağa. Sen puli bir. Ha, puli bir. 60. Yeni 3, 3,5, 4 hamma razmeri bor. Keyin ağa bu yanda turkman pechatlarimiz geldi. Turkman pechatlar hamma razmeri bor, xudo xolasa. Keyin qizil svet high-tech variantlar ko'pida yo'q ağa. Qizil svet ko'pchilik xohlagan shu akkallik turkman pechat bergi varianti bor. Дорожкasi ham bor ekan. Ha, darush hamma razmeri 80 santimdan 4 metrdan razmeri bor buni. Qalin ham ko'rsangiz oladi yana. Чистый 100% baxmal narsa, hammasinin arkasında kojasi bor ağa. 100% baxmal, arkasında hammasinin kojasi bo'ladi, original narsa. Bu дорожкаlar ham razmeri bormi? Ulroqi, kichik. Hava hammasi 4 metradan 80 santimdan 4 metradan hamma razmeri bor. Bular ağa 130 ming so'm avvalgi partiyada sotib o'tirdik. Hozir bu partiyada dim ko'p oldirdik. Xudo xohlasa hammaga yetsin deb tom bo'lib qoldi. 85 ming so'm ağa kvadrat. 85 dan. 100% baxmal. Bam 85, bam 85 mi? Hammasi 85. Puli bir. Ha. Xalagan birisinden bor. Yeni 3,5 metrlik metrajlarimiz bu yanda. Bular ham razmerlari bor. Yine hər xil sifət, bəlkə dəpədəyi vəzimiz Dəpədən var, qalınlığını görsəniz oladı. Özəm güllü variant, köpçülük dalanlarına döşət tutdum onu. Dəpədəyi variantına 130 ming so'm sotib o'tirdik. Hozirgi vaqtda 69 ming so'm. 69 dan. 69 ming so'm kvadrat Bu metr. kalınroq variant ekan, eng bu. Eranskiy variantı bu xo'sh. Eng yaxshisi, eng qalın, eng arkasında kojasi qo'yib 1 to'qilgan. santimdan ziyod o'xshaydi bu. 1,5 santim shunday chiqadi. 1.7 bunaqa. 1.7 dan. 1.7 deyiladi santimetri. Qalını eng yaxshisi. Qalınlığı ham ko'rsangiz oladi ağa. Zich ekan. Qalını eng zo'ri shu. Buni kvadrat metrini 220 ming so'm, 200 ming so'm sotib o'tiraylik o'zlarimizga. Hozirgi vaqtda bunaqa 155 ming so'm aytib qo'ydik. 155 dan tamiz. Ha, 155 dan hamma razmeri bor. Endi 3,5, 4, 5 metrligidan ham bor buni. Bergi vazimiz yana bu vazimizda endi aytib o'tdik ana. 90 ming so'm sotar edik, hozirgi vaqtda 65 ming so'm. Qalini yaxshisi bu ham, zo'ri. Keyin Pəs əvəzlərimizi aytdıq ha. Bu 70 min som, bu 65 min som oldu. Gösterdik bulanı. Ha, ulan eni kiçkinəsi. Bizdə də az göstərən məqalımızda qayminin kiçkinə rəzminləri var. Razmer köp. Ha, rəzminləri var. Şto birəvni dəfə polu, pəs polunu bir xil ətib döşəyəm desə, həm yerini bir xil ətib döşəsə oladi da, məsələn, yenə. Zinələrə getədək. Ha, zinələrə, dəfə poluna qatovi giləmən asılar. Kalın ekan lekin. Ha, qalın, yaxşısı pəs polunu iminin kiçkinələrindən taşab verəmiz. Dastavkası barıb kəsib tikib birəvni indi peşorna bağa, eşikni əldə bağa, başqa bağa həm yerini kəsib tikib overlock maşinkəmizə dokub verəmiz. Bu vəzimizi baxasaq 149 min som ətib qoyduq. 149. Qalın, yaxşısı. Bu kalın ekan lekin. Ha, İranski variant. Layiq lekin mənimcə 150 min som mənimcə zor baxa. Bunu bir tutup görüşünüzə gerekli. Güzel Ha. bir gəlib kalınlığı bir 2 santim bax şimdi ha. Ha. Ondan kalın ekan lekin. Ha, bu vəzni 1.7-likdən qalın ağa. 2.2 oladı onun qalınlığı. Şimdi Yaxşı sifətli qalın, yaxşısı oladı. Zoru. Bana darış şəriklərimizdən bilə teyar ekan lan. Həmmə rəzmeri, həmmə nərsəsi bağa, təyər. Bularımız yəni başda göz ötkənlərimizdə oxşur. Ha, bunların qatov gilənlərini yayıb göstük, hər xil rəsfikkəsi, hər xil gülləri bağa. Yəni. Həmməsinin rəzmeri başqası bağa. Bularımızda mən yayıb göstərib verdik sizlərə. Ha. Bundakilər nə? Həmməsini ağa kuru göstərənlərimiz ama dükanımızda bərsə giləmlərə Bərsə giləm, tutqan giləmlərlə fayda çəkilmir. tutqan giləmin ağa. İndi qo'ldan kelgancha hamma narsa informatsiyani sizlarga berib o'tdik. Endi qolib ketgan narsalar bo'lsa, ekran nomerlarini qoldiramiz. Bemalol savollaringiz bo'lsa telefon qilaverasiz. Endi og'a yana bir narsa, aksiya qachongacha qo'yamiz? Bu hozir masalan bugun 5 bo'lishi kerak. Bugün 5-ən, Necha kun 10 kun qo'yamiz? 15 gün qoyub bərəl ağa. 15 kun 20 sanacha qo'yamiz. Shunda. Ha, 20 sənə. iyulgacha. Yenə bir eslatma ağa, bizə də kuru naqd pul emas. Bölüb bərərəm giləmlərimiz bağa. Beraram bu. Bölüb bərərəm, çıxarıb bərəmiz. Azqana üstündə üstəməsi boladı, lekin bizə giləmni şu aytılğan baxadan gəlişib savdalaşıb bala verədilər. Hə. Üstəməyəm ki, pomid ağa, bir əlana alif nəsiyə dedi, uzun nəsiyə dedi, ucu 27 30% okey dedi bu. Tushuntirasiz klient. Ava düşündürəmən. Özü klient gəlib hesablatqandan bilər ağa. Ava, doğru. Hə köpçülük aylıqçı, amma